Ko'nglimda bir tog'im bor deb yurardim, chamanzorim bog'im bor deb yurardim. Ko'nglimda bir tog'im bor deb yurardim, chamanzorim bog'im bor deb yurardim. Dardkashim u g'amxo'rim bor deb yurardim. Bir kunda yiqilgan tog'im onama, barglari to'kilgan bog'im onama. Bir kunda yiqilgan tog'im onama, barglari to'kilgan bog'im onama. Barchaga birdayin boqqan farishtam, zarmas ordan zirak taqqan farishtam. Otamni chirog'in yoqqan farishtam. Bir kunda yiqilgan tog'im onama, barglari to'kilgan bog'im onama. Barglari to'kilgan bog'im onama. Qanday, yaxshimisizlar? Rahmat. Nargiza, erta nasib bo'lsa kiyinglar. Xayrli tun, yaxshi dam olgin, xayrli. Tinchgina uxlanglar. Hammang sog' salomat bo'linglar, tinchgina uxlanglar. Sog'indim mehrli so'zlaringizni, ko'rgim kelar gulday yuzlaringizni. Endi qaydan topay izlaringizni? Bir kunda yiqilgan tog'im onama, barglari to'kilgan bog'im onama. Sog'insam oylardan so'raymu sizni, yo toshqin soylardan so'raymu sizni. Qay makon qaylardan so'rayin sizni? Bir kunda yiqilgan tog'im onama, barglari to'kilgan bog'im onama. Ha, hammangni o'rganib olay. Hali. Botir deyman, Bobur deyman, bola deyman, Xolida deyman, Rohat deyman. Qayerda ishlaring yaxshimi? O'zing sog' salomat yuribsanmi? Ishlaringga omad, senga daromad bo'laversin, to'yga ishlab kelgin. O'zingga avaylagin. Ey, Gulnora, yaxshimisan? Bolalaring yaxshimi? Kuyov bola yaxshimi? Yo'ldoshvoy, qanday, yaxshimisan? Yaxshi ishlab yuribsanmi? Ishlaringga omad, sog' salomat bo'l. Ertaklar aytgan tongda kulcha nonlar yopib uyg'otgan, bolam deb hayotning jafosin tortgan, bolam deb hayotning jafosin tortgan. Bir kunda yiqilgan tog'im onama, barglari to'kilgan bog'im onama. Bildim bu dunyoning vafosi yo'qdir, g'amlari arzondir, safosi yo'qdir. Kim aytar o'limning jafosi yo'qdir? Bir kunda yiqilgan tog'im onama, barglari to'kilgan bog'im onama. Mahmud, qanday, yaxshimisan? Yaxshi yuribsanmi? Ishlaringga omad bo'lsin, sog' salomat bo'lgin. Kelin bilan qo'sha qaribgina bizlardek qarib yurgin. O'zingga ehtiyot bo'lgin. Sog' salomat bo'l. Otang bilan dadangni, onangni boshiga. Qanday, yaxshimisizlar? Tinchmisizlar? Ro'za sayilman tabriklayman hamma bolalarim sog' salomat bo'linglar. Nevara chevaralarim ham sog' salomat bo'lsin. Uzoqda ishlab yurganlar ham sog' salomat bo'lsin. Hammalaring sog' salomat bo'linglar. Kelasi yil ham shunday o'tirishlarda o'tiraylik. Hammalaring sog' salomat bo'linglar, umrlaring uzoq bo'lsin. Rahmat kelganlaring uchun. Ha, sog' bo'linglar. Uzoqda Rossiyada ishlagan Oybek, Alyosha, Oy, mana Mahmud, sog' salomat bo'linglar. Kelasi yil ko'rishguncha omon bo'linglar. Borsa kelmas yo'qqa topshirdim sizni, zaminga, tuproqqa topshirdim sizni. Borsa kelmas yo'qqa topshirdim sizni, zaminga, tuproqqa topshirdim sizni. Yaratgan Allohga topshirdim sizni. Bir kunda yiqilgan tog'im onama, barglari to'kilgan bog'im onama. Bir kunda yiqilgan tog'im onama, barglari to'kilgan bog'im onama.